Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana hozir seximizdan ozgina vaqt bo'ldiligi uchun bir qator bir video qilaylik degan maqsadga drabirkalarni tanishtirib o'tamiz. Drabirkalarimiz universal. Xo'p, kommentariyalarga yozishapti. Narxlari, endi to'g'ri tushunasizlar qadrli yurtdoshlar. Narxlari bu videolarimiz 10 yillab 8 yil 5 yillab mobaynaga turadi. Narxlari o'zgaruvchi. Chunki o'zgarish sabablari motor bu safar arzon kelgan bo'lsa, keyingi safar qimmatlashib kelyapti. Yana bir ma'lum sabablarga ko'ra material temir narxlari ko'tarilyapti. Shunga qarab drabirkalarimiz narxlari ham o'zgarib boryapti. Endi nota tushunmaysizlar. Xo'p, qolgan nima? Telefon orqali narxlarni aytib tushuntiraveramiz. Narxlarni hozirgi kunda 4700 ming so'm dastavka ichida qilib beramiz. Dastavkalari ham xo'p, qaysi tumanlarga, qaysi viloyatlarga? Samarqand, Qashqadaryo, Jizzax, Sirdaryo hamda Toshkent viloyatlariga bepul dastavka qilib beramiz. Endi Surxondaryo, Navoiy, Vodiy tumanlariga dastavkalar kelishgan holda bo'ladi. Bundan tashqari, shlaka bilan apparat hozir sezon kelgan. Mini shlaka bo'lgan apparatchalar mana bu peregrodka uchun, mana bular ham 3 ta peregrodka. Bu 3D apparat. 3D bu xo'p 3D degani mana bir yumaloq shaklda chiqadi. Shlaka bo'lib chiqadi bundan. Mana bu ruchnoy. Bunda bularda hammasi vibratorlar o'rnatiladi. Bularda vibratorlar o'rnatiladi. Xo'p, ikkitaliklari bor. Ikkitali shlaka bo'lgan apparat, bittaligi bor. Bundan tashqari kattaroq shlaka bilan ko'proq ishlab chiqarib shug'ullanmoqchi bo'lganlar uchun mana kattaroq prislik ikkita vibratorli, tepasida vibrator bo'ladi, pastida vibrator bo'ladi. Aravasi, mishalkasi bu 220 ishlaydigan mishalkasi, bu 0,20 tur kubalik. Keyin 1 kubaligi bor. U kattaroq bo'ladi. 1 kubaligi qimmatroq chiqadi. Mana shulardan zakazga qilib yasab beriladi. Zakazlarga binoan hop 2-3 hafta mobaynda yasab beramiz. Drabirkalarimiz ham tayyori bor. 2 kilovat, 3 kilovat, 4 kilovat zakazga qarab arzon deganlar uchun arzondan mana motorlar eski motor bo'ladi, 220 ishlaydi, arzonroq. Mana bulari yemish, mana kattaligi bir. Bu yemish uchun. Buni ham universal, xo'p, universal varianti, buni turistik variant bo'lsa yangi materialdan yasaladi, shu uchun qimmat. Mana bu konteyner materialdan yasalgan azroq. Buni narxini 3600 ming so'm qilib beramiz. Motorlari yangi qimmatlari, motori ishlamaydi. Motorlari 3 kilovat 3000 oborotli motorlar, 220 ishlaydigan motorlar. Endi 3 fazali kerak, ulitka pasondagi drabirkamiz 3 fazali. Bu kattaroq obyomga chiqarish uchun. Bundan tashqari hozir seximizda mana zakaz tushgan obyomliroq reshotka. Mana gel qorigich, gel mishalkamiz, gel ishlab chiqarmoqchi bo'lganlar uchun mana shunday mishalkalar ham yasab beramiz. Mana hozir seximizda bularda motorlarni yig'ish yig'ilyapti. Avtomatlar o'rnatiladi, pichoqlari 12 pichoqlik risoldek qattiq material. Bu spesialni Rossiyadan zakaz qilamiz, kalyonli metal, oddiy metaldan ancha qattiq material. Bunda bizada mana bunday qilib kak bulojni yig'iladi pichoqlari. Idealni qilib yig'iladi. Hammasini o'zimiz zazorlari, teshiklari bor. Idealni qilib yig'iladi. Mana hozir yig'ilish jarayonlari. Bu yerda zagotovka stolimiz, zagotovka qiladigan stolimiz, svarka pol avtomatlarda qilinadi. Mana bu yerda pina blok 12 lik pergorodichni pina blok qolipi. Zakazlarga qarab nima kerak bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar, telefon orqali batafsil gaplashib zakazlarni berishlaring mumkin. Undan tashqari gilam yuvadigan hozir sezon keldi, gilam yuvish uchun sentrifuga. Mana sentrifuga zakaz olganmiz, endi yaqinda boshlanadi, materiallari o'zi ortilgan. Sentrifuga yasash boshlandi. Sentrifuga yasab beramiz, tayyori bor. Mana shu hozir tayyor sotiladi. Buni narxi Bisk Invector
4800 dolar elektrik pulu biramiz. Elektrik. Elektrik bu 1200 ta programmasini o'zida ma'lum mujassam qilgan kompyuter. Mana bu shitni ichida joylab o'rnatiladi. Elektrik 5500 dollar bo'ladi. U ishni samarasini oshiradi, motor quvvatini yaxshilaydi hamda motorni fazadan nima himoya qiladi. Har xil suv ko'payib ketish yoki fazadan tok yuqarib qolish o'shalardan himoya qiladi. Kim apparatni o'zi avtomatik boshqaradi. Uchib yonishi, qurtishi, o'sha orqaga aylantirishlari hammasi avtomatik boshqaradi. Buni ichin barabarlari hozir bir qator ko'rsataman. Barabarlari qora materialdan. Qora materialdan bo'ladi, 4lik jiz. Bunda bemalol gilamni 4230lik gilamni sixsa bo'ladi. Keyin zanglab ketadimi deganlar uchun buni kraska qilib beramiz. O'sha kuymalarda kraska qiladigan zang zanglamasi uchun, chirimasi uchun kuymalarda kraskasi bor o'zini. Moshni qimmat kraskasi. O'sha kraskadan kraska qilib beriladi. Xuddi necha ekanda zanglamaydi. Agar kerak bo'lsa sentrifugalar esa beriladi. Kanalimizga obuna bo'lib bitta like bosib, mana hozir 5 mingdan oshdik. Nasib bo'lsa 6 mingga yaqinlashib qolamiz. Bittadan like dan bosib kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.